Agar siz pullar haqida qancha ko'p o'ylaydigan bo'lsangiz, o'zingizdan pulni shuncha uzoqlashtirasiz. Agar siz pullarni sevishni o'rganadigan bo'lsangiz, cho'ntagingiz doimo pullarga to'ladi. Assalomu alaykum. Men ismim Muhammadjon Rahmatullayev, Millionerlar maktabi onlayn maktab asoschisi hamda onyosti bloklar bilan ishlash bo'yicha mutaxassisman. Ushbu videoda qachon va qanday vaziyatlarda bizga pullar kelishi yoki aksincha bizdan pullar ketishi haqida. Bundan tashqari, pul oqimi nima? Qanday qilib pul oqimini kengaytirish mumkin yoki pul oqimini ochish mumkinligi haqida gaplashamiz. Ushbu videomizni oxirigacha ko'rgan har bir ishtirokchi uchun maxsus sovg'amiz bor. Albatta, oxirigacha ko'ring. Bilasizmi? Hayotda har qanday sohani o'zini bilimlar mavjud. Misol uchun, maktabda agar siz matematikani o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta qo'shish ayirishni yoki bo'lmasam ko'paytirishni o'rganasiz. Sartaroshlik kasbini o'rganmoqchi bo'lsangiz ham o'zini sir asrorlari mavjud. Xuddi mana shunday do'stlar, boylikni ham, ko'p pul topishni ham o'zini maxsus bilimlari mavjud. Bugun biz sizlar bilan ana shu bilimlar haqida gaplashamiz. 90-95% insonlar pul haqida gap ketganda, pul haqida so'z ochilganda pulga iflosdek munosabatda bo'lishadi. Ya'ni pulni yomon ko'rishadi, puldan nafratlanishadi. Buning asosiy sababi esa ularning bolaligida mana shu ota-onalari pulni qiyinchilik bilan topishganlari, ya'ni pul topish qiyin, pul insonni buzadi degan fikrlari sabab ular pullardan nafratlanishadi. Har bir insonning hayotida 5ta hayotiy muhim jabhalar bor. Bularning birinchisi oila, ikkinchisi ish, uchinchisi sog'liq, to'rtinchisi atrof-muhit, do'stlar va albatta o'z navbatda 5-inchisi bu pul. Hayotimizdagi ushbu 5ta jabha buni biza o'zimizni barmoqlarimizga o'xshatsak bo'ladi, 5ta barmoqimizga o'xshatsak bo'ladi. Misol uchun siz hech qachon mana bu bosh barmoq menga kerak emas, bu olib tashlayman yoki mana bu kichkina barmoq hech qanaqangi vazifani bajarmayapti, bu menga keragi yo'q deb olib tashlay olmaysiz yoki uzib tashlay olmaysiz. To'g'rimi? Aynan mana shu 5ta barmoq birikkanda bu juda ham bir ajoyib mushni hosil qiladi. Ya'ni mustahkam bo'ladi. Xuddi mana shunday. Siz har doim kim uchun yashaysiz? Kim uchun harakat qilasiz? Albatta oilangiz uchun harakat qilasiz, to'g'rimi? Oilangiz bo'lmasa sizga hech narsa tatimaydi. Ana endi tasavvur qiling, hamma narsangiz bor, lekin sizning sog'ligingiz yo'q. Sizga hech narsa tatimaydi. Chunki sog'liq ham bu insonning hayotiy jabhalaridan, eng muhim jabhalaridan biri hisoblanadi. Ana endisi ish. Agar sizda o'zingiz sevgan ishingiz, o'zingiz band bo'ladigan biror bir ish bo'lmasa, siz umuman hayotga bo'lgan qiziqishingiz so'nadi. Umuman hech narsa qilmaysiz, bekorchi narsalar bilan mashg'ul bo'lib ketasiz. Va aynan 4-inchisi bu atrofimizdagi do'stlarimiz, yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz, aynan mana shu narsalar ham ushbu insonlar ham bizga juda ham bir kerakli hisoblanadi. Tasavvur qiling, yangi mashina oldingiz, uni kimgadir maqtanish xohlaysiz, o'zingizni o'rtog'ingizga shu mashina bilan birga yurishni, sayr qilishni xohlaysiz, mashinangizda dam olishlarga borib kelishni xohlaysiz, eng yaqin o'rtog'laringiz yoki qarindoshlaringiz bilan birgalikda. Ana endi 5-inchi narsa bu pul. 5-inchi narsa bu pul. Pulni hech kim hech qachon inkor qila olmaydi. Siz oziqlanayotgan ovqatlaringiz, kiyayotgan kiyimlaringiz hammasi pullar evaziga keladi. Yashayotgan har bir narsangiz albatta pul evaziga keladi. Shu uchun qadrdonlarim, pulni inkor etib bo'lmaydi. Ya'ni pul bu hayotimizdagi eng muhim narsalardan bittasi hisoblanadi. Mashhur insonlardan biri Robert Kiyosaki ko'pchilik tanisa kerak. Ushbu inson shunday deydi. Agar senga pullar qiziq bo'lmasa, pullar uchun ham sening qizig'ing bo'lmaydi dedi. Ya'ni agar siz pullarni yaxshi ko'rib, pullarni ardoqlab, pullarni hurmat qilib, pullarni qadrlaydigan bo'lsangiz, pullar ham sizga shunchalik talpinadi. Tushunyapsizmi? Siz pulni yomon ko'rsangiz, ular sizdan uzoqlashadi. Siz pullarni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, pullar sizga kelishni boshlaydi. Qadrdonlarim, pulni ikkita narsaga qiyoslash mumkin. Birinchisi, pul bu havo. Ya'ni bilasiz, havo bu sirob. Va havodan yaxshi inson ham, yomon inson ham har doim birdek nafas oladi. Ya'ni Alloh hech qaysi bir bandasini ajratib qo'ygani yo'q. Sen yomonsan, bu havodan nafas olishga haqqing yo'q deb ajratib qo'ygani yo'q. Xuddi mana shunday do'stlarim, pulni ham havoga o'xshab
serobdek qiyoslasak bo'ladi. Ya'ni pul yaxshi insonga ham, yomon insonga ham albatta keladi. İkinci qiyoslovchi narsamiz bu pul bu energiya. Qachonki sizda energiya bo'lsa, ana o'shanda sizga pul albatta keladi. Ko'rganmisiz? Sulla yeb, shalpa yeb, mazasi yo'q bo'lgan inson ko'p pul topishini. Yo'q, albatta ko'rmagansiz. Ana endi o'zingizni ahvolingizga qarang. Siz har doim kayfiyatingiz yo'q, xorg'in holatda yurasiz. Shu uchun ham sizga albatta pul kelmaydi. Milliarderlar, muvaffaqiyatli insonlar, omadli insonlar, boy insonlarga qarang, ular har doim mendek pozitiv bo'lib kulib yurishadi. Albatta hazil. Energichni insonlarga pul har doim o'z vaqtida keladi. Buni hozir men sizga bitta jadval orqali ko'rsatib beraman. Qarang. Ushbu jadval quyida mana pastki holatda o'lim turibdi. Mana bu holatida, mana bu ikkinchi chiziqda muvaffaqiyatsizlik deb yozilgan. Uchinchisida yomon kayfiyat, to'rtinchisida normal holat, beshinchisida pozitivlik, oltinchisida ishtiyoq, yettinchisida ideya. Tushunyapsizmi? Agarda sizda kayfiyatingiz yo'q bo'lsa, ishlaringiz orqaga qarab ketaveradi. Yomon kayfiyat, yomon kayfiyatdan keyin albatta insonda muvaffaqiyatsizlik sodir bo'ladi. Inson muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin u qandaydir eshitganmisiz, tirik murda degan iborasini. Aynan mana shunaqangi holatga kelib qoladi. Umuman hayotga nisbatan qiziqishi so'nadi. Ana endi inson o'zini kayfiyatini ko'tarib borsa nimalar ro'y beradi? Birinchi navbatda u yomon kayfiyatdan normal holatga o'tayapti. Normal holatdan esa sekin-astalik bilan pozitivlikka o'tadi. Pozitiv holatga o'tadi. Pozitiv holatda bo'lgandan keyin u doimo kulib yuradi, unda energiya ko'tariladi, ya'ni kayfiyati ko'tariladi. Kayfiyati ko'tarilgandan keyin unda hayotga nisbatan ishtiyoq paydo bo'ladi. Ishtiyoq bu nima degani? Hamma narsani qilib ko'rgisi kelaveradi. Ishtiyoq paydo bo'lganda insonda ideyalar kelishni boshlaydi. Ideyalar kelganda keyin ular mana shu insonga kelgan ideyalardan bittasini amalda qo'llaydi va uni amalda qo'llash orqali juda ham ko'plab daromadga ega bo'ladi. Agar biz kimdandir xafa bo'lsa yoki ranjisa, har doim tushkun holatda yuradigan bo'lsa, kimdandir arazlab oladigan bo'lsa, uni yomon ko'raman, men undan nafratlanaman, men undan xafa bo'ldim. Nima uchun bunaqa qildi? U adolatsizlik qildi, u nohaq kabi so'zlarni ishlatadigan bo'lsak, bizga pullar oqimi to'xtab qoladi. Ya'ni bizga pullar kelishi kamayadi. Nima uchun? Chunki biz o'zimizni energiyamizni muvaffaqiyat tomonga emas, negativ tomonga qaratgan bo'lamiz. Aynan mana shu negativ tomonga qaratganimiz sababli bizga pullar oqimi kelishi susayishni boshlaydi. Tushunyapsizmi? Agar sizda energiya pasayib ketsa, o'z-o'zidan daromadlaringiz ham tushishni boshlaydi. Hech o'ylab ko'rganmisiz, pul insonga qachon va nimalarga keladi? Hozir biz sizlar bilan 5 ta narsani sanab o'tamiz. Aynan mana shu 5 ta narsaga pul har doim o'z vaqtida yetib keladi. Pul insonga har doim ehtiyojga keladi. Biror marta eshitganmisiz? Mana shu inson ochlikdan o'lib qolibdi degan narsani eshitib qo'yganmisiz? Yo'q albatta. Hayotda men hali eshitmaganman. O'zbekistonda biror bir inson ochlikdan o'lib qopti degan so'zdi. Ana endi qarang. 32 ta tishni bergan Alloh har doim rizqni ham beradi. Shuning uchun do'stlarim, ehtiyojingizni oshiring. To'g'ri, agarda bugun sizni ehtiyojingiz bitta non va bitta suv bo'ladigan bo'lsa, ushbu ehtiyojingizni 2 ta non, 2 ta suvga oshiring. Tushunyapsizmi? Ehtiyojingiz qanchalik oshib boraversa, sizga keladigan pullar ham shuncha oshib boraveradi. Tushunyapsizmi? Katta xarajatlardan qo'rqmang. Kichik daromadlardan qo'rqing degan ekan Rokfeller. Dunyodagi eng milliarder insonlardan biri. Ana endi ikkinchi sabab bu insonga pullar har doim keladi maqsadga. Agarda siz o'zingizni, pullaringizni aniq bir maqsadga yo'naltirib yig'adigan bo'lsangiz, albatta sizga pul keladi. Eshitganmisiz? Insonlar shunaqa bo'ladi. To'y belgilashadi. Qarindosh, qudalar bilan to'y belgilashadi. Lekin pul bo'lmaydi. To'ydan oldin pul bo'lmaydi. Va o'ylashni boshlaydi.
qanaqa qilib o'tkazib olarmiz ekan mana shu to'yni deydi. Oradan vaqt o'tadi, to'y o'tadi. Hamma narsa zo'r bo'lib, zakoniy bo'lib o'tadi to'y va pullar o'z-o'zidan g'oyibdan keladi. Kimdir to'yona qiladi, kimdir shundan sovg'a qiladi yoki kimdir oylik maoshlarda qo'shimcha bonuslar bo'ladi. Xullas, g'oyibdan bizga Alloh tomonidan pullar keladi va to'y o'tadi. Tushunyapsizmi? Siz qanaqadir maqsad qo'yadigan bo'lsangiz, aynan o'sha maqsadingizga albatta pul keladi. Bundan tashqari pul keladi orzularga. O'zingizning orzularingizni qancha kengaytiradigan bo'lsangiz, sizga shuncha pul keladi. Murod Nazarov aytgan ekanlar, bugungi kunda Murad Buildings hamda Energy kompaniyalari asoschisi Murod Nazarov aytgan ekanlar. Bolaligimda katta-katta narsalarni orzu qilardim va bugun ushbu orzularimning barchasiga erishdim. Agar bilganimda edi, bolaligimda juda ham ko'plab, yanada kattaroq orzularni qilgan bo'lardim deydilar. Ana endi orzulariga pul albatta keladi. Siz biror bir narsani orzu qilyapsizmi? Siz o'ylamang, menga pul kimdan keladi? Bu narsaga puli qimmat ekan, men bu narsani o'zimga loyiq ko'ra olmayman deb umuman hech qachon o'ylamang. Qachonki siz mana shunaqangi o'zim loyiq emas ekanman deb o'ylasangiz, albatta erisha olmaysiz. Shuning uchun do'stlarim, albatta siz Allohga ishoning va Alloh sizga pul berishiga ishoning, albatta o'z orzularingizga erisha olasiz. 4-chi narsa bu pul insonga qachonki xursand bo'lganida keladi. Ya'ni siz qachon o'zingizni xursand qiladigan bo'lsangiz, sizga albatta pullar keladi. Juda ham ko'pchilik insonlarning eng katta xatosi o'zini oxirgi navbatga qo'yib qo'yadi. Misol uchun oilam, farzandlarim, ota-onam, qarindoshlarim, opa-singillarim, oxirida o'zim degan ma'noda oxiriga o'zi tushib qoladi. Tushunyapsizmi? Birinchi oilamga qilishim kerak, ayolimga qilishim kerak yoki turmush o'rtog'im qilishim kerak, farzandlarim katta bo'lyapti, ularga olib berishim kerak. Uylovlar ko'p va o'zini oxirgi o'ringa qo'yib qo'yganligi sababli o'ziga hech qachon pul kelmaydi. Tasavvur qiling, kimdir sizni ishlatyapti-da, sizni ishlatyapti va siz ishlagan pulingizni, siz topgan pulingizni boshqa insonlarga sarflayapti. Siz ishlashni xohlaysizmi? Siz unga bir oy bepul ishlab beryapsiz, siz unga bir oy ishlab beryapsiz-da, u sizga pul berish o'rniga boshqa ishchilarga, siz ishlaganingiz uchun boshqalarga pul beryapti. Sizga pul bermayapti. Bu sizga yoqadimi? Albatta yoqmaydi. Xuddi mana shu narsa bizning miyamiz bilan ham, ya'ni ong ostimiz bilan ham bog'liq. Qachonki bizani ong ostimiz 97.5% qismini boshqaryapti, tanamizni, hujayralarimizni hammasini ong ostimiz boshqaryapti, bir oy davomida bu mehnat qilyapti, ishlayapti va siz buni xursand qilishga navbat kelganda o'zingizni oxirgi o'ringa qo'yib, birinchi boshqalarni birinchi o'ringa qo'yapsiz. Ana o'shanda ong osti sizdan xafa bo'ladi. Nima uchun meni egam mani oxirgi o'ringa qo'ydi, men birinchi navbatda ishlayapman-ku. Nima uchun meni xursand qilmayapti deb sizdan xafa bo'ladi. Va aynan mana shu xafa bo'lish orqali, ong osti sizdan xafa bo'lish orqali sizga pullar kelishi to'xtab qoladi. Va aynan 5-chi narsa, boyna aytib o'tganimdek, energichni bo'lsangiz, doim kulib yursangiz, doim quvnab yursangiz, doim pozitiv yursangiz, albatta sizga pullar kelishini o'zingiz guvohi bo'lasiz. IBM kompaniyasini olimlari shuni isbotlashadiki, dunyodagi eng zo'r investitsiya haqida ma'lumot qidirishdan boshlaydilar. Rosa ko'p tajribalar o'tkazishadi. Aynan mana shu tajribalardan oltinga pul tikishadi, neftga, olmosga, har xil hamma narsaga pul tikishadi va pul qaytimini ko'rishni xohlashadi. Aynan mana shu vaqtlar o'tgandan keyin ular bir sotuv menejeriga 1 dollar evaziga bilim o'rgatishadi. 1 dollarga adashmasam qanaqadir bir audioni sotib olib, uni o'rgatishadi. Va aynan mana shu sotuv menejeriga 1 dollar miyasiga, bilimiga tikilgan investitsiyasi ularga 10 barobar ko'proq foyda olib kelishini guvoh bo'lishadi. Aynan o'shandan keyin bir ma'lum bo'lishadiki, olimlarning statistikasiga ko'ra, bilimga tikilgan har qanday pul 10 barobar qaytadi. Do'stlar, meni treninglarimga qatnashgan o'quvchilarim, mana qarang, natijalarini qarang. Mana bu kishi pullar oqimiga ochilib ketdilar. Guruhimizga juda ham ko'p natijalarni ulashmoqdalar. Mana o'zingiz o'qib ko'rganingizdek, Muhammadjon sizdan minnatdorman deb minnatdorchilik xatlarini yozyaptilar. Mana bu opamiz ham
pullarga ochilib ketganlar, mana bu qadrdon do'stimiz ham pullarga ochilib ketganlar. Bularning sababi men bularga qanaqa qilib ko'p va oson daromad qilishni o'rgatganman. Ya'ni pul oqimini ochishni o'rgatganman. Tushunyapsizmi? Agar siz o'zingizni pul oqimingizni ochishni xohlasangiz, albatta o'zingizni bilimizga pul tikishingiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Agar sizda doimiy ravishda pulsizlikdan muammolar bo'layotgan bo'lsa, qancha ko'p ishlashingiz bilan sizda baraka bo'lmayotgan bo'lsa, topgan pulingiz ro'zg'ordan ortmayotgan bo'lsa, unda masni 29-30 iyun kuni bo'lib o'tadigan 2 kunlik master-klassimga taklif qilaman. Aynan mana shu master-klassimga biza siz bilan qanaq qilib pul bloklarini yengishni o'rganamiz. Pul bloklari nima? Qachonki sizda pullar kelishi to'xtashni boshlayaptimi? Qancha harakat qilsangiz ham kam pul topyapsizmi? Baraka bo'lmayaptimi? Ana unda sizni ongingizda pul bloklari bor. Tushunyapsizmi? Sizga keladigan pullarni to'sib turgan to'siqlar mavjud. Ana mana shu to'siqlar nima ekanligini o'rganamiz va mana shu to'siqlardan xalos bo'lamiz. 2 kun ichida pul haqida to'liq bilimlarni o'rganib olamiz. Pul oqimini ochishni o'rganib olamiz. Qanaqa qilib 18 yoshimda 1 oyda hech qanaqangi qiyinchiliklarsiz 20 million so'm daromad qilayotganimni sabablarini, qanday qilib bu darajaga erishganimni, menga pul oqimi yopilib qolganda, pul oqimi to'silib qolganda, pul oqimiga blok tushib qolganda qanday praktikalarni bajarganim haqida, pul oqimimni 8 barobariga tez kuchaytirib yuborganim haqida va bundan tashqari sizdan pullar kelishini to'sib turgan 47 ta bloklar haqida o'rganib chiqasiz va albatta bizning treningimizga qatnashganingizdan so'ng pullar haqida to'liq bilimlarga ega bo'lib, o'zingizni daromadingizni, sizga keladigan pullarni 2-3 barobarga oshirasiz va bundan tashqari sizni rizq eshiklaringiz ochiladi. Agarda siz ushbu treningimizga qatnashadigan bo'lsangiz, sizga doimiy ravishdagi faol daromad kodi sovg'a qilinadi. Kodlar bula shunaqangi tez ishlaydigan instrumentlarki, mana ko'rishingiz mumkin, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 10ta, 100 dan ortiq o'quvchilarimda pul kodlarini ishlatib, qanaqangi natijalarga erishganlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agarda sizga 29-30 iyun kuni bo'lib o'tadigan master-klass qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramda Muhammad Prabel 12 akkauntiga yozing yoki bo'lmasam mana bu nomerga 90282878 raqamiga murojaat qiling, siz bilan albatta bog'lanamiz. Agarda siz o'z bilimingiz uchun pulni ayamasangiz, albatta sizga pul oqimingiz, ya'ni pullar kelishi ko'payishni boshlaydi. Sizlarni ushbu 2 kunlik master-klassimda kutib qolaman. O'ylaymanki, albatta sizga mazmunli, foydali bo'ladi. Pul oqimingizni ochishni xohlasangiz, albatta sizlarni kutib qolaman. Sizlar bilan Kamil Muhammadjon Rahmatullayev bo'ldi. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Xayr.